Qur'onda Maryam surasining 71-oyatida va in minkum illa validuha kana ala robbika hatman maqdiya. Muhammadiy har bir inson bor sizlardan illa u validuha unga tushadi o'tadi degan validuha. Bu Allohning keskin hukmi shuladi. Summa najilladina taqav keyin Alloh taolay aytadi. Keyin taqvodorlarni u joydan biz najot berib chiqaramiz. Najot beramiz. U joydan taqvodorlarga najot beramiz dedi. Taqvodorlarga najot beramiz dedi. Mana shu oyatning ma'nosida juda ham ko'p insonlar nima qilishgan ekan? Ixtilof qilishgan. Taqvodorlar ham, musulmonlar ham do'zaxqa kirib, undan keyin jannatga kiradimi deb ixtilof qilishgan. Yo'q, biz bunday oyatni bunday tushunmaymiz. Chunki payg'ambarlar, Allohning avliyo valilari va solih amal qilgan taqvodor odamlar ular do'zaxga kirishmaydi. Ular do'zaxga kirmaydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun." Ularga biz tarafimizdan yaxshiliklar husna, ya'ni jannat deyishgan ba'zilar. Shu jannat yaxshiliklar sabaqat o'zgan odamlar, ya'ni jannat bilan mukofotlanganlar, ular do'zaxdan uzoqdirlar dedi. Ya'ni do'zaxdan uzoqdir dedi. Do'zaxqa yaqinlashib yo'lda tursin nima deyapti? Mub'atun, uzoq do'zaxdan. Shuning uchun Allohning valiylari, taqvodorlar, solih amal qilganlar do'zaxdan uzoqda ekan. Bu birinchisi. Keyin ulamolar mana shu oyatda ixtilof qilishgan. Ulamolardan birlari aytishganki, hamma do'zaxqa kirib o'tadi degan. Musulmon ham kofir ham do'zaxga kirib o'tadi. Ammo musulmonlar o'tgan vaqtida do'zaxdan Alloh taolo musulmonlarga do'zaxni shunday muzlatib qo'yadi, xuddi o'tni Ibrohim alayhisalomga muzlatib qo'ygandek. Shunday o'tib ketib ular do'zaxni bilishmaydi. Keyin jannatga kiradi deganlar bo'lgan. Bu bir gap olimlarning, tafsir mufassirlarining gapidan biri. Bu sahih emas, ya'ni durus emas. Ikkinchi ulamolarning gapi ular do'zaxdan o'tasizlar degani hamma bunday do'zaxning yaqiniga kelib yushrif degan boshimdan cho'zib qarab ham ko'radi, hamma do'zaxni ham ko'radi degan, musulmonlar ham bir martaday do'zaxni ham ko'rib qo'yadi degan gap ekan deydi. Bu ham zaif. Uchinchisi bizni aytadiganimiz hadis asosida har biror inson yo'q unga variduha o'tadi kiradi degan so'z keyin undan taqvodorlarga najot beriladi degan kirishlik emas. Do'zaxning ustiga sirot ko'prik quriladi. Shu ko'prikdan hamma musulmon o'tadi deyapti. Hamma musulmon, gunohkor hammasi o'tadi. Hammasi o'tadi degani shu. Variduha degani do'zaxdan o'tadi degani mana shu do'z tepasida ko'prikdan o'tadi. Kimlardir qilgan amaliga binoan ko'zni ochib yumguncha o'tadi. Kimlardir chaqmoqning chaqilganicha tez o'tadi. Kimlardir shamolday tez o'tadi, kimlardir uchqur otday tez o'tadi deydi. Haligi joyda gunohkorlari bo'lsa, musulmonlarning gunohkorlari bo'lsa, gunohlari bo'lgan sababli tepadan o'shanmadan do'zaxqa qulaydi dedi. Keyin Alloh taolo u joydan najot beradi. Gunohiga miqdoriga qarab nima jazo olganda, do'zaxda jazolanib, gunohining miqdor jazolanib bo'lgandan keyin Alloh taolo unga do'zaxdan chiqishga izn beradi. Ammo kofirlar u sirot ko'prigidan o'tmaydi dedi. Kofirlar ular bir to'da-to'da bo'lib وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا ular kafirlar cehennemge toda todası bile haydip girmekte. Bunaka sınav, ötü, imtihan bulmaydı kafirler. Bu dünyanın özde ötmegen imtihandan o dünyada toda toda bu kafirler haydip girmekte. Bu haliginde ötüş bu Müslümanlar.